O'rtoqlar, assalomu alaykum. Ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti ekan, menda bu yerda ko'rinmayapti ekan. Хорошо. Bo'lmasam, men hozir kommentni o'chiraman. Va davom etaman. Bugun ofisda konsultatsiyalardan keyin bu efirni juda ham chiroyli qilib ochib bermoqchi edim, lekin internet, bu ham sabab, qanaqadir sabab, yana shunaqa efir bo'lishi kerak shekilli. O'sha uchun ham hozir mana takror o'zim buni chiroyli qilib podrobно ochib bermoqchiman va mana oldimga planshet qo'yib qo'ydim, чтобы chiroyli tushuntirib berishlik uchun. Chunki bugun men kuzatuvchi insonman, har doim sizlarni savollaringlarga e'tibor beraman, kommentariylarga e'tibor beraman. Nimani ko'p so'rayapsizlar, qanaqa masalalar ko'p. Ko'pchilik maslahat so'raydi. Men har doim aytaman, bunaqa ishlar maslahat bilan bitmaydi. Bunaqa ishlar kimningdir maslahati bilan bitmaydi. Bitta ong darajasidan bitta ong darajasiga chiqqungacha albatta o'zining vaqti bor, o'zining harakati bor. To'g'ri, biz o'rganib qolganmiz juda ham tez bo'lishligini, biz o'rganib qolganmiz juda ham hozir va shu yerda bo'lishligini biz xohlaymiz. Lekin unaqa bo'lmaydi-da. Unaqa bo'lmaydi. Sababi hayot shuni talab qiladi, hayot progressni talab qiladi. Va o'shuning uchun ham bugun men xohladimki, aynan sizlarga ozgina bo'lsa ham meni foydam tegsin, ozgina bo'lsa ham tafakkuringlarni kuchaytirib, ozgina bo'lsa ham o'zinglarning savollaringlarga o'zinglar javob olib, da ozgina bo'lsa ham hayotinglarda o'zgarish bo'lishligiga o'zinglar sababchi bo'linglar. Chunki sizlarning o'rninglarga hayotni hech kim, absolyutно hech kim to'g'rilab bermaydi. Hayot sizniki va hayotning javobgari ham sizsiz. Keling, bu keys bo'lgan keys, bu keys bir qizimizning konsultatsiyasidan sizlarga lavha. Ko'pchilik mana shunaqa savol bilan ko'pchilik murojaat qiladi, yoki turmushga chiqa olmayapman, yoki nega ajrashdim, yoki nega oilamizda kelishmovchiliklar ko'p degan savol bilan juda ham ko'p savol berasizlar va konsultatsiyada ham ko'p mana shunaqa savollar bilan kelasizlar. Bugun как раз men mana shu qizni keysini sizlarga aytib bermoqchiman, o'zini ruxsati bilan. Mana shu xonada onlayn konsultatsiya qilganimda как раз ko'p narsani o'ziga ochiqlab berdim. Bugun sizlarga yana ham buni tushunishinglar uchun, bafurja tushunishinglar uchun men bugun buni sizlarga chiroyli ochib beraman. Boya qizni ismini Diana deb qo'ydik, chunki hozir Nargiza, Iroda, tam Nilufar deydigan bo'lsam, kimlardir o'zini tanib qolishligi mumkin dedik. O'shuning uchun keling qizdan boshlaymiz. Ko'rinyapti, menimcha hammasi ko'rinyapti. Ketdik. Demak, qizning qiz tarafni har doim qizil olamiz. Da? Qizni ikkita opasi bor. Biz boya Diana dedik. Va qizdan keyin o'g'il bola ukasi bor. Va keyin yana qiz singlisi bor. Va bu qizning murojaati qanaqa edi? Uch oyda ajrashyapti. Faqat 3 oy turmush quryapti. Katta opalarini so'raganimda, katta opalarning hayoti qanaqa deb so'raganimda, katta opalarim ota-onam xohlagan joyga tegishgan, chidab yashashadi, unaqa baxtli emas, shunga o'xshagan nima. Endi dальше ko'ramiz. Misol uchun, oddiy misolda, misol uchun, bizni hayotimizda, misol uchun, ajrashuv yoki xiyonat yoki bola bo'lmasa yoki kelishmovchilik bo'lsa yoki bolani ota onasi qabul qilmasa, biz yechimni mana shu joydan qidiramiz, mana shu joydan qidiramiz. Yoki bu aybdor, yoki uning ota onasi aybdor, yoki qo'shni aybdor, yoki buning, qizning ota onasi aybdor. То есть и ajrashuv bo'lishligiga sabab mana shu tashqi atrofdagi insonlar bo'ladi, tashqi atrofdagi vaziyatlar. Men bu hodisaga tegmayman, bu hodisa bor, ajrim bor, ajrashgan, yarashmaydigan bo'lib ajrashgan, chunki bola уже uylanyapti, все, ajrashadi, ajrashgan, yarashishmaydi, demak, voqea bor. Misol uchun, давайте rost aytamiz, agar bizda mana shunaqa voqeliklar bo'lsa, nima qilamiz? Hammamiz mana buni yechishlikka kirishib ketamiz, mana buni yechishlikka kirib ketamiz. Meni sohamda aynan men buni yechmayman. Nega? Chunki bu vaziyatni paydo qilgan sabablar bor va bu sabablar bu yerda emas, bu уже haligi результат, tushunyapsizmi? Bu уже oqibati. Nimaning oqibati? Tepadan oqib kelayotgan ma'lumotning oqibati. Demak, Dianani ota onasiga boramiz. Qayerdan oqib kelyapti bu ma'lumot? Diananing otasi, Diananing onasi. Diananing otasining ham boshqa ayoli bo'lgan. U yerdan o'g'illari bor. Lekin ajrashgan. И bu yerda ham, Diananing onasida ham boshqa oila bo'lgan. Boshqa oila bo'lgan, bola bo'lmagan, juda kam fursatda bular ajrashishgan. Keyin bular tanishgan. Endi Diananing onasi haqida gaplashamiz. Diananing onasining hozir mana так ikkita ukasi bor. Akasi bor. Ikkita akasi bor edi. И bitta. To'xta, adashdim, to'xtang, uzr. Mana shu joyda adashdim. Так, bu yerda opa, bitta opa bor edi. Так, bu yerda xola bor edi. Mana bu yerda xola bor. Keyin bu yerda aka bor. Qarang. Qarang. Akada ham ayol bor, lekin ajrashgan va keyingi ayolga uylangan. Opa ham ajrashgan, u yerdan bolalari bor, да, по-моему, u yerdan uchta o'g'il, по-моему, eshitishim bo'yicha uchta o'g'il и bitta qiz bor edi. Xo'p, lekin bu yerda ajrashgan va boshqa turmushga chiqqan. Так, bu yerda ajrashmagan, bu yerda to'la oila bor, lekin kinoya, да, bu yerdagi kinoya, так, bu yerdagi kinoya kasal. Там bolalari bor. Bu yerda nima bor? Bu yerda hali uylanmagan, bu yerda ham ajrashuv bor. Qarang. Qarang, qancha ajrashuv. Mana bu yerni o'zida уже qancha ajrashuv bor, qarang. И bu yerda endi bular yosh, bular yosh. Hali bu yerda edi, hozir mana bitta ajrashuv, mana bular-ku ko'nib yashaydi. Bular ko'nib yashaydi. A bu qiz. Meni ilmim bilganligi uchun sababini qidirishlikni boshlagan: nega men 3 oy yashab turib ajrashib ketyapman? Ko'pchilik, misol uchun, ajrashgandan keyin: "A, bo'ldi, ajrashdim, nima bo'libdi?" El qatori, boya aytdimku прямой efirda ham, el qatori bizda bugun ajrashishlik el qatori eri narkoman chiqdi, el qatori qaynonasi yaxshi emas ekan, el qatori hamma qaynona qatori qaynotasi aralashar ekan oilaga, el qatori. То есть bu нормальный. То есть и ajrashgandan keyin, misol uchun, yana oila qilishligi mumkin. Lekin qarang, bu yerda genogrammani qarang, bu yerda hammada ajrashuv bor, ajrashuv bor. Va keyingi turmush o'rtog'i ham agar mana shu ong bilan, mana shu ssenariy bilan, mana shu tarix bilan yana turmushga chiqadigan bo'lsa, yana nimadir bo'ladi, chunki tarix qaytariladi, biz bilamiz buni. И endi qarang, endi qarang, nimaga bunaqa bo'lyapti? Tarixni qarang. Ho'p, mana bu yerda qarang, ketdik бабушка ning hayotiga. Бабушка ning hayotiga ketdik. Бабушка, это дедушка, бабушка. Oilada uchta qiz, по-моему, tog'asi ham bor edi, по-моему. Hozir tog'asi esimda yo'q, uchta qizligini bilaman, chunki uchinchi qiz. И uchinchi qiz да. И бабушка ning onasi o'lgan. Qanaqa o'lgan? Bu дед ko'p urarkan. Bir kuni itarib yuborganda бабушка boshi bilan tushib, boshi yorilib, кровотечение ochilib, бабушка o'ladi. Va avtomatически, qarang, buni bu qizlar ko'rgan, buni bu qizlar ko'rgan. Avtomatически ayolda erkak kishiga nafrat, erkak kishiga nafrat, qasos, g'azab va muhabbatning yo'qligiga ishonish. Tushunyapsizmi? Avtomatически. Endi bu yerda ham shu, men hozir bu oilani разбирать qilyapmiz. Avtomatически. И biz psixogenetikada bitta termin bor, BID degan termin bor. Va BIDda nima paydo bo'lyapti? Avtomatически nafrat, qasos, g'azab erkakka, o'zi asli otaga да. Nega? Chunki qizning tushunchasida erkak ayolni o'ldirdi va erkak ayolning kimisi? Jallodi. Bu yerdayu o'ldiribdi. Ko'p voqeliklarda, misol uchun, o'ldirmaydi, uradi, bosim o'tkazadi, xiyonat qiladi, qiynaydi да, azoblaydi, но o'ldirmaydi baribir. O'lmasa ham mana shu narsa mana shu oiladagi qizlarda yoki bolalarda paydo bo'ladi. Va o'ldirgandan keyin bu erkak nima bo'ladi? Qamaladi. Ota qamaladi, ota qamaladi. Qamalgan inson har doim nima bo'ladi? Aybdor bo'ladi. Aybdor kimning oldida aybdor? Ayolning oldida aybdor. И bunaqa bosimda qiyinchilik ko'rgan, azobini, ayolni azobini ko'rgan qiz avtomatически, mana hozir ongli yaqinlik da, 18+ temasi, bachadon temasini o'tyapmizku, avtomatически ayolni bachadoni qorayib ketadi. Ayol ayollikka yopiladi, chunki ayol bo'lsam, demak, meni nima qilishadi? O'ldirishadi, meni urishadi, mendan alamini olishadi, meni qiynashadi, menga bosim, tazyiq o'tkazadi deydida, ayol матка sini yopib oladi. Lekin ayol bu narsalarda bizda ongsiz ravishda deyiladi, ko'rinmaydi, bu ko'rinmas narsalar, lekin bizda bor, lekin bizni ongimizda bular o'tiradi да. Tushunishimiz mumkin: otamku majbur bo'lgandir, baribir otamdan voz kecholmayman, otani rozi qilishlik kerak deydi. Baribir ota bilan gaplashadi, boshqa qiladi, lekin baribir ichida mana bu narsa qaynaydi, chunki onani o'limini ko'rdi va BIDda qasos fikri paydo bo'ldi. Va bu ayol bosimda yurgan onani ko'rgandan keyin nima deydi? Mumkin emas ekan yumshoq bo'lishlik, mumkin emas ekan. Haligi, nima deydi, haligi itoatkor bo'lishlik mumkin emas ekan. Ayol bo'lishlik, ayol bo'lsa, nima qiladi? Seni o'ldirishadi, seni qiynashadi. Va матка si yopilgandan keyin ayol nimaga aylanadi? Tanasi ayol, xatti harakati erkak, ongi erkak ayolga aylanadi. Va bu ayol turmushga chiqadi. Turmushga chiqqandan keyin da уже haligi yoshlik paytidan уже uddaburon, men o'zim qilolaman, erkakka qaramayman, erkakka qaram bo'lmayman, erkak kishini qo'liga qaramayman, men o'zim qilaman, erkakka qaram bo'lsam, meni qiynaydi, undan ko'ra o'zimni pulim bo'lsin, deb bu ayol shunaqa darajaga chiqadiki, lider darajaga chiqadi, katta lavozimlarda ishlaydi. Ana o'sha paytda обком degan narsalar bo'lardi, ana shu обком larda ishlaydi, katta lavozimda ishlaydi. Va eri матка si yopiq ayolni nimasiga uchraydi? Tazyiqiga uchraydi. Mana bu nafrat, qasos, g'azab, bular hammasi mana bu erkakka qaratiladi. И bu erkak bu ayolga chidolmasdan, bu ayolga qoniqmasdan nima qiladi? Boshqa ayolga uylanadi. Lekin esinglarda bor, misol uchun, kim davlat ichida ishlasa, oldin ajrashishlarda, там boshqa oila qurishliklar mumkin bo'lmagan. O'shaning uchun ham bu ayol ajrasholmagan, boshqa ayol bo'lsa ham, mana shu erkak bilan yashagan. Lekin kim chidaydi boshqa ayolga? Kim chidaydi xiyonatga? Hech kim chidamaydi. Va ichida har doim boyagi BID nima, qanaqa ajrashsam edi, lekin ajrasholmayman, bolalarim bo'lmaganda ajrashardim, ishim bo'lmaganda ajrashardim, chidamas edim. И lekin ajrashmaydi. В итоге nima bo'lyapti? BIDni kim bajaryapti? BIDni mana birinchi o'g'il bajaryapti, BIDni mana ikkinchi qiz bajaryapti, BIDni uchinchi qiz bajaryapti. Mana bular onani qiynalganini ko'rib, bular sabr qilyapti, bular chidayapti. И mana bu yerda ham qiz nima bo'lyapti? Ajrashyapti. И men so'rayapman, xolani qizlarichi? Xolani qizi ham ajrashyapti, xolani bitta o'g'li ham ajrashyapti. Mana bu yerda ham развод bor, mana bu joyda ham развод bor. Tushunyapsizmi? То есть qarang, agar bu qiz ham ko'nib, misol uchun, endi hayotim shu ekan, taqdirim shu ekan, deb chidab o'tib ketganda, endi bilmadim, дальше nima bo'lar. Дальше ko'rib turibsizlar, mana ssenariyni ko'rib turibsizlar mana. То есть qarang, mana bu qolyapti menda, bu matematikaga o'xshaydi, bu qolyapti, bunga tegmayapman. Javobini qayerdan qidiryapman? Javobini mana bu joydan qidiryapman, mana bu joyda bitta, mana bitta sabab, chunki biz to'rt поколение ko'ramiz. Mana bir, ikki, uch, mana to'rt, to'rt поколение ko'ramiz, to'rt avlodni ko'ramiz. И to'rt avlodda qaytariladi deyman, to'rt avlodda qaytariladi deyman. И mana bu joyda qiz aytyaptiki, men bunaqa xohlamayman. То есть bu qizdan keyin boshqa ssenariy yozilishligi mumkin, chunki agar bu ham mana shu ssenariy bo'yicha ketsa da, bu davom etadi. Endi men bu yerda bilmadim hali, bular turmushga chiqmagan, bunisi uylanmagan, shuning uchun bu yerda hali bilmadim nima bo'ladi. Но nimani ko'rib turibsizlar? Картинка ni ko'rib turibsizlar qanaqaligini, ssenariyni ko'rib turibsizlar qanaqaligini. И обычно qarang, bizda boya aytganimdek, ajrashilsa, mana bu joydan sabab qidiriladi. Mana bizda bu joydan sabab qidirilmaydi, bu yerdan sabab qidirilmaydi, sabab mana bu joydan qidiriladi. Demak, yechim qayerda? Yechim anglashlikda, что men onam emasman, men бабушка emasman, men прабабушка emasman, men o'zim individual shaxsman, meni o'zimni hayotim bor, mening o'zimning oqimim bor, men o'zimning tarixim bor, o'zimni yangi hayotim bor. Bo'lmasam, mana hozir как раз ментальный genetikada ikkinchi kursda bu narsani o'tyapmiz akademiyada. То есть и bu mana bu joyga nima qilishlik kerak? Mana bu joyga to'xtov qo'yishlik kerak. Ana o'shanda bu qizning o'zining ssenariysi bo'ladi, bu qizning o'zining hayoti bo'ladi, bu qizning o'zini yangi tarixi bo'ladi. Biz bugungi kunda, misol uchun, hammada har xil kasallik bor, hammada har xil masala bor, hammada har xil vaziyat bor. Pulsizlikda erkagu ayollarda hammada bir xil, hammada bir xil. Но biz bugungi kunda mana shu masalani, mana bu joydagi masalani yechishlik bilan hammamiz bandmiz. Pulimiz yo'q bo'lsa, mana bu joyda yechamiz, yechishlikka harakat qilamiz. Oilamiz bo'lmasa, mana bu joyda ajrashdimi, demak, boshqasiga tegaman. O'xshamadimi, boshqasiga uylanaman. Kasalmanmi, hozir boraman, operatsiya qildiraman, kestirib olaman. Yo'q, siz agar yechim xohlayotgan bo'lsangiz, yechim mana buni anglash birinchi, mana buni to'xtatish. Mana, ko'rinyapti, mana buni to'xtatish, mana bu oqimni to'xtatish. Bu oqimni to'xtatganingizdan keyin har bitta insonni, mana bu qizni ham bu voqea hozir bezovta qilmayapti. Har bitta insonni, sizni, meni, boshqalarni Xudo bergan kuchlik tarafi bor va u taraf meniki menda bor, sizniki sizda bor, Diananiki Dianada bor va Diananiki mana shu avloddagi bironta ayolnikiga o'xshamaydi, birontasinikiga o'xshamaydi. Na opalarnikiga o'xshamaydi, na onasinikiga o'xshamaydi, na бабушка sinikiga o'xshamaydi. O'zining kuchlik tarafi bor va u kuchlik tarafini bilsa, inson kuchlik tarafini развивать qilishlik bilan band bo'ladi, o'zini kuchlik tarafini kengaytirishlik bilan band bo'ladi. Bu vaziyatni imkoniyat deb biladi. Bu vaziyatni balo, sinov, meni jazolashga, meni qiynashga deb bilmaydi, balkim meni kuchlik tarafim ochilishlik uchun kerak ekan meni bu vaziyat deydida, mana shu vaziyat bilan band bo'ladi, mana shu vaziyat bilan band bo'ladi. Mana bu yerdagi ayollarchi nega bunaqa bo'ldi? Chunki bular o'zini kuchlik tarafini bilmadi. Прабабушка mana bu nafrat, g'azab bilan band bo'ldi, qasos bilan band bo'ldi. Undan keyingi ona ham shu bilan band bo'ldi, ajrashuvlari bilan band bo'ldi da, faqat oila bilan band bo'lib qoldi, er bilan band bo'lib qoldi, alami bilan band bo'lib qoldi. Ajrashgan ayol har doim alamda bo'ladi, har doim. Lekin o'zini kim ekanligini unutdi, o'zi личность ekanligini, o'zi shaxsiyat ekanligini unutdi. Va в итоге bu narsa nima bo'ladi? Davom etadi. Yomon ko'rganingiz davom etadi, nafratlanganingiz davom etadi, qochganingiz quvlab yetib oladi. Qachongacha? Qachonki ayol qora dog'ini da, mana qora dog'ini, qora матка dagi dog'ini, chunki mana shu butun, mana shu azoblar ayolning матка sida saqlangan bo'ladi, saqlangan bo'ladi. Biz hozir aynan nima bilan bandmiz? Ongli yaqinlik kursida, 18+ kursida biz u yerda pozalar yoki бельё lar yoki feromonlar haqida gaplashayotganligimiz yo'q aslo. Biz mana shu qora dog'ni, mana shu tarixni, mana bu joydagi mana bu qorani, chunki mana bu qora mana bu joyda turibdi, o'rtoqlar, mana bu joyda turibdi. Nega mana bu ayollardan eri qochyapti? Nega bu ayoldan eri qochyapti? Nega бабушка dan eri qochyapti, boshqa ayolga qochyapti? Chunki bular mana bugungi kunda harakat qilyapman, erimga yaxshi ayol bo'lishlikka harakat qilyapman, hamma aytganini qilishlikka harakat qilyapman, ideal ayol bo'lishlikka, lekin baribir boshqa ayol paydo bo'lib qoldi degan gap qayerdan keldi? Chunki er ayol bilan bog'langanda mana bu informatsiyani aynan yaqinlik orqali o'qiydi, aynan mana shu informatsiyani. Va mana shu qasosning жертва si, jabrdiyda bo'lib qolmasligi uchun bu ayoldan avtomatически qochadi, avtomatически qochadi. Tushunyapsizmi? И bu yerda ham shu, xolada ham shu, onasida ham shu. Erlar qochyapti, qochyapti. Va Bu qora dog' bu yerda ham bor, bu yerda ham bor, bu yerda ham bor. Bular просто anglamayapti, bunga ko'z yopishyapti. Yo'q, bu hayot shunaqa, sabr qilishligim kerak, chidashligim kerak deyishyapti. Mana bu joyda bor, mana bu joyda bor. Bu kelin ham bekordan bekor unaqa yumshoq kelin emas, tushunyapsizlarmi? И bizni vazifamiz mana bu vaziyat orqali mana bu qora dog'ni, tez o'chib qoldi, ko'rdinglarmi? Zo'r o'chdi, bittada o'chdi, bittada o'chdi. Mana bu qora dog'ni o'chirishlik mumkinmi? Mumkin, mumkin. Va уже, masalan, yana yosh qiz da, keyin, masalan, yana turmushga chiqadigan bo'lsa, уже uni partnyori bu informatsiya emas, mana bu joydagi yorug'likni his qiladi, mana bu joydagi poklikni his qiladi, mana bu joydagi nurni his qiladi, muhabbatni his qiladi. Va partnyor dushman emas, partnyor qanaqa bo'ladi? Muhabbat beruvchi bo'ladi, tushunyapsizlarmi? То есть bugungi kunda biz o'zimizni как shaxs, как личность, kimman degan savolni berishimiz kerak. Kimdir qilayotgan ishni под копирку qilishlik emas, kimdir mana shuni qilyapti, shunda zo'r bo'ladi, men ham shunaqa bo'laman deb emas. Hamma kosmetolog bo'lyapti, men ham boraman, kosmetolog bo'laman. Hamma psixolog, psixogenetik bo'lyapti, men ham boraman, psixolog, psixogenetik bo'laman. Yo'q, sizda boshqa tarafingiz bor, sizda hech kimda yo'q taraf bor. Siz shaxssiz, siz личность siz, siz individual shaxssiz, hech kimga o'xshamagan shaxssiz. Va mana shu kuchlik tarafingiz bilan, masalan, men konsultatsiyada umuman, keladiganlar judayam yaxshi biladi, menga masalasini aytadi, men umuman boshqa tarafga boraman, men umuman boshqa tarafni ochaman. Mana bu yerda ham, bu joyi tekkanim yo'q. Mana nimagaligini tushuntirib berdim, bunaqaligini, nimaga bunaqa mana bu joyda. Но lekin buni kuchlik tarafini ochdik. A kuchlik tarafi bilan shug'ullanayotgan ayol birinchi o'rinda mana buni tozalaydi, birinchi o'rinda mana buni tozalaydi, mana buni to'xtatadi va o'zining ssenariysini yozadi. Nima bilan? Qani, mana bunaqa yozsa, shunaqa bo'lib qolsa, yo'q, o'zini xulq atvorini o'zgartirgan holatda, o'zini kuchlik tarafini bilgan holatda, eski qonunlarini tanib turib o'chirgan holatda, ajdodning kuchsiz tarafini emas, kuchlik tarafini olgan holatda, как раз akademiyada mana shu bilan shug'ullanamiz biz, ayol tomirini mustahkam qilib, chunki biz hammamiz tomirning ustida turgan daraxtmiz, hammamiz, hammamizning tomirimiz bor. Agar tomirimiz mustahkam bo'lsa, kuchlik bo'lsa, biz judayam yuqoriga qarab chiqib ketamiz. Agar tomirimiz mustahkam bo'lmasa, qanchalar daraxt baland bo'lmasin, u qulab tushadi. Bu nafaqat ayollarga, bu hammaga tegishli, bu hammaga tegishli. Bu поколения ning, mana shu to'rt avlodning ichidagi bo'layotgan дедушка ning masalasi ham erkaklarda точь в точно qaytarilyapti. Erkak qamalyapti, keyingi o'g'illarida постоянно bu erkak aybdorlik hissi bilan qamaladiku, постоянно davlat bilan qanaqadir ishlar bo'ladi, постоянно судебный ishlar bo'ladi. Mana bu joydagi nima, дед да, bu joydagi дед bu umuman ichkilikka berilib ketgan дед. Mana bu joydagi tog'alarda hamda, qizni, Dianani tog'alarida ham то банкротство да, то qarzlik, то судимость. То есть birorta bormi omadlik inson ham? Yo'q. Kim oilangizda baxtli? Hech kim. Ajrashuv. Biz agar yig'iladigan bo'lsak, masalan, qarindoshlar yig'iladiku, yig'iladigan bo'lsak, bizda unaqa kulgi, xursandchiliklar yo'q. Так, eshitilyaptimi? Men to'xtab qoldi ko'rsatyapti. Так, kulgi, xursandchiliklar yo'q bizda. Faqat hamma g'amini gapiradi, hamma dardini gapiradi, hamma nimaga bunaqa bo'ldi, nimaga bunaqa bo'ldi. То есть bizda xursandchilik yo'q. Nimaga, o'rtoqlar? Mana bu qora dog'ni qarang, mana bu yerdagi bitta qora dog' va mana bu бабушка ning qismati, qarang, nechta odamga ta'sir qilyapti, nechta odamga ta'sir qilyapti. To'g'ri, biz uchun bu ko'rinmaydi. Nega? Chunki bu ko'rinmas iplar, bu ko'rinmas iplar, lekin bular bor iplar. Mana, mana, qarang, ta'sirini qarang, ta'sirini qarang. Mana endi savollaringlarni yoqaman da, savollarga javob beraman. Kim o'zini ko'rdi mana shu yerda? Kim o'zini Diananing o'rnida ko'rdi? Kim? Kim? Mana, masalan, bugungi konsultatsiyada turmushga chiqolmayapman, lekin turmushga chiqishlik programmasi bo'yicha mumkin emas. И qiz bolalar qiynaladi: nega meni baxtim ochilmayaptida. Kimdir folbinga boradi, kimdir o'zini o'qitadi, kimdir bilma qanaqadir bir o'ziga bir narsalar qildiradi, o'ziga qaratishlik uchun bir narsalar qiladi, lekin foydasi yo'q, foydasi yo'q. Mana tarix turibdi, o'rtoqlar. Bu yerda folbin ham, hech kim sizga baxtingizni ochib beraman deydiganlar ham yordam berolmaydi. И mana bu qiz nima deb o'ylaysiz, o'zi bilan shug'ullanmaganmi? Turmushga chiqqungacha menda o'qigan, lekin menda o'qib turib, даже baxtli oilada ham o'qigan, menda bu narsa bo'lmaydi deb o'ylagan. Mana men hamma narsani tushundim, mana menda bo'lmaydi deb o'ylagan. И mana o'zida 3 oyda ajrim bo'lyapti. И duo qilmaganmi bu qiz? Xudodan so'ramaganmi bu qiz baxtini? Oq ko'ylak kiyayotganda "Robbim, meni baxtli qil" deb turmushga chiqmaganmi? Chiqqan, praktikalar qilgan, meditatsiyalar qilgan, hamma narsa qilgan, lekin yordam bermaydi, o'rtoqlar, yordam bermaydi. Nega? Tarix turibdi, tarix turibdi. И bu tarixning yuki turibdi, yuki turibdi. Er qamab qo'ygan bo'lsa uyga, mana bolalaringizda mana bu narsa paydo bo'ladi, mana bu narsa paydo bo'ladi: bosim, qamoq. Tarix uchun biz javob bermaymizku. A kim javob beradi? Bu tarixni biz qaytaryapmizku, biz davomchimizku. Nimaga qosh ko'zimiz o'xshaydi? Nimaga yurish turishimiz o'xshaydi? Nega ularni xohlagan kasbini biz bajaramiz? Qaytaryapmizku, qaytaryapmizku. Tarixga ko'p tavba qilganingiz bilan tarix borku, tavba bilan tozalanib qolmaydi. Men aytdimki, tozalaydigan narsa o'zingizni mana bu kuchlik tarafingizni bilib, siz munosabatingizni hayotga, o'zingizga, Xudoga munosabatingizni o'zgartirasiz. Eng asosiysi, Xudoga munosabatingizni o'zgartirasiz, chunki qasosdagi inson Xudo bilan emas, qasosdagi, nafratdagi inson Xudo bilan emas. O'rganib qolgansizlar qanaqadir texnika, tavba. Yo'q, o'rtoqlar, texnika yordam bermaydi, amal yordam beradi. Va amalida o'zingizni kuchlik tarafingizni bilishingiz kerak, o'zingizni hayotingizni yo'nalishini o'zgartirishingiz kerak. Yechim yo'q menda yo'q, yechim o'zingizda. Biroz anglagandek bo'ldim da. O'sha kuchli tarafimizni qanday kuchaytiramiz? Men sizni oldingizga bormayman sizni tarafingizni kuchaytirib berishlik uchun, siz menga kelasiz, agar mendan so'rayotgan bo'lsangiz. Mana, onglik yaqinlik kursiga keling, akademiyaga keling, konsultatsiyaga keling. Men ham hayotimda mana shu haligi, mana shu bilan band bo'lganman. Necha yillar davomida mana shu vaziyat bilan band bo'lganman, kasallik bilan band bo'lganman, nega pulim yo'q deb, mana shu bilan pul topaman deb band bo'lganman. Tushunyapsizlarmi? И qachon men bundan uzilib, o'zimni kuchlik tarafimni, o'zimni ilmga urib, o'zimni potensialimga e'tiborimni qaratgandan keyin bu masalalarni men yechmadim. Men yechmadim bu masalani. Bu masalani Xudo yechib berdi. Tushunyapsizmi? Bu masalani Xudo yechib berdi, men emas. И bu yerda nafaqat qizni yana bir narsasi bor. Qiz bu yerda kutilmagan qiz. Kutilmagan qiz. Qizni o'rniga kim kutilgan? O'g'il kutilgan. Diananing qanday kuchli tarafi bor ekan? Dizayner ekan. Judayam zo'r dizaynerlikni hozir o'rganyapti. O'zim направление berdim, Moskvada o'rganyapti. И hozir faqat shu bilan band. Faqat shu bilan band. To'rt avlodni hammasi bilmasachi, bu sizga o'tgan safar ham aytgandim, bu sizni tushunishingiz uchun qilib berayotgan narsam. Misol uchun, mutaxassis, masalan, menga bu kerak emas. Men sizdan уже bilaman. Bu sizlar uchun kerak. Bu sizlar uchun kerak. Bu siz bilishingiz uchun kerak. Bu taraf agar qiz bola bo'lsa, ko'proq biz ibratni erkakdan olmaymiz. To'g'rimi? Ayollar ayoldan ibratni oladi, o'shuning uchun ko'proq ayolni qaytaramiz. A erkaklar erkakni qaytaradi. O'shuning uchun mana bu erkaklarda, bu avlodning erkaklarida, bu поколение erkaklarda постоянно судимость bor. Да, ularda ham ajrashuv bor, ularda ham pulida банкротство bor. Да, katta katta, misol uchun, proyektlar qilishadi и постоянно bankrot bo'ladi. Katta proyektlar qilishadi, katta qarzga tushishadi. Pulda o'sish yo'q. Aytdimki, ajdodlaringizni yaxshi bilmasangiz, sizga mutaxassis yordam beradi. Ota tarafdan erkaklar ibrat oladi. Ota tarafning ta'siri bor. Ota tarafning 100% ta'siri bor. Masalan, men juda ko'p ota taraf bilan ishlaganman. Otamni onalari bilan ko'p ishlaganman. Men ham to'rtinchi avlodimga borib, boshimdagi kasallik sababini tushunib, shifo topdim. Alhamdulillah, boringizga shukur. Ko'rdingizmi? Bunaqa narsalar agar tanisangiz, tushunsangiz, nimaga, qayerdan bugun onkologiya ko'p? Nega onkologiya ko'p, o'rtoqlar? Havo deyapmiz. Havo, aytamanki, bizga bog'liq. Bizga bog'liq. Tabiat insonga bog'liq bo'ladi. Ona tabiat deymiz. Ona tabiat. Demak, tabiat ham bizga onadaqa. И bizga juda ham bog'liq tabiat. И onkologiya tabiatdan bo'lmaydi. Bo'lmaydi tabiatdan. Onkologiya mana bundan bo'ladi. Mana shuni onkologiya qiladi. Bosim onkologiya qiladi. Chidash onkologiya qiladi. Sabr qil onkologiya qiladi. Bular hammasi onkologiya, bu rak. Onkologiya bu rak. Qarangda, misol uchun ko'p misol keltiramanu. Daraxt nobud bo'layotgan bo'lsa, tomiridan qidirmaysiz, qaysi onasi, qaysi otasi deb qidirmaysiz. Butun tomirni tozalaysiz. Bizni vazifamiz, bu sizlarga ibrat uchun ko'rsatib beryapman. Mana bu tomirda, mana bu babushkada bekardan bekar nega babushkani eri o'ldirib qo'yapti? O'zi o'ylab ko'ringchi. O'zidan o'zi babushkani eri o'ldirib qo'ymaydi-ku. Nimaga o'ldirib qo'yapti? Chunki babushkadan teparoqda ham bu vaziyatlar bo'lgan. Mana mental genetikada siklning qaytarilishligi, mana sikl to'xtashligi, sikl qayerdan boshlangan? Sikl boshlanadi va sikl tugaydi. И bizda 4 avlodda qaytariladi. Просто meni darslarim diniy darslar emas, da. Misol uchun aytyapsizlar, bizga ham Qur'on oyatlarini aytaylik, biz ham bilaylik deyapsiz. Qur'on oyatlarini yuzaki aytadigan bo'lsam, siz tushunmaysiz mana shu oyatni desam. Qur'on oyatini tushunishlik uchun baribir ilm kerak. Mana bu oyat shunday yozilgan, bu 4 avlodda qaytarilishlik haqida desam, misol uchun u oyatga boradigan bo'lsangiz, siz tushunmaysiz. O'shuning uchun ham men darsda oyatlarni aytmaymanki, ma'nosini aytib ketaman. Smyslini, smyslovoy kod bor. Ana shu smyslovoy kodini aytib ketaman. Tushunyapsizlarmi? То есть bu babushkadan teparoq 3 ta avlodda ham shu bo'lgan. И бабушка ni o'ldirishyapti. Albatta, mana bu бабушка erkakdagi oldidagi erkakka qanaqa nazar bilan qaragan: men liderman da, a sen pastsan, men obkomda sekretarman почти, a sen hech kim emassan. A erkakka har doim nima kerak? Uni признавать qiladigan ayol kerak, uni "sen meni король imsan" deydigan ayol kerak. Конечно, mana bu ayolga ketyapti. Bu ayol, видимо, "sen meni король imsan" deyayotgan bo'lsa kerak. Chaqaloqlar nega onkologiya bilan tug'ilsachi? Qidiring, tomirini qidiring. Nega bunaqa meva tug'dingiz? Nega sizning daraxtingiz bunaqa hosil berdi? Bosimdan chiqsa, onkologiya bo'lmaydimi? Sog'lom qalbda tana ham sog'lom bo'ladi, sog'lom qalb bo'lsa. Hadis bor, bilasizlar a payg'ambarimizdan: agar ana shu qalb sog'lom bo'lmasa, tana ham kasal bo'ladi. Yurak порога bilan hammasi bog'liq, hammasi. Nimaga faqat ayol o'qish, psixologiyada ilm olishi kerak? Как раз onglik yaqinlik kursiga kelsangiz, nega ayollar ko'proq ilm olishi kerak va nega ayollar ko'proq матка sini tozalashlik kerak, men buni isboti bilan erkak, ayol organini solishtirib aytib beraman. Rashkni qanday yo'naltirishlik kerak? Rashkdagi ayol o'zini rivojlantirishlik kerak. Men zo'rman degan fikr bo'lsa, rashk bo'lmaydi. Ammamlar ham onkologiya bo'luvdilar. Ammangiz sizni tomiringizni boshi, sizni tomiringiz ular ham. O'rtoqlar, nima deganinglar? Daun bola, onkologiya bola sizni bolangizmi? Sizni daraxtingizning mevasi. Hech narsa o'z o'zidan tepadan bo'lib qolmaydi. Shuning uchun Alloh taolo nima deydi? "Yaxshilik mendandir", deydi, "yomonlikni o'zingizdan qidiring", deydi. O'zingizni xulq atvoringizdan qidiring, o'zingizni niyatingizdan qidiring, o'zingizni amalingizdan qidiring. 14 yil farzandsizlik, bu ham genetik. Farzandsizlik bilan sinov emas. Farzandsizlik bu sizni nimadir anglashligingiz uchun sinov deb bu to'xtatib qo'ymang, hech kimni aybdor qilmang. Meni onamdan onkologiyadan, матка dan o'tganlar. Ну, ko'rdingiz, sizda ham mana shu masala bor. Iloji boricha qidiring, nimaga матка sida onkologiya bo'ldi. Ustoz, ongli yaqinlikka qatnasha olmadim, bu bilimlarni yana kurs ochasizmi? Yo'q, endi ochdimku, yana nimaga boshqa kurs ochishligim kerak? Ulaning, imkoniyat bor, ulaning. Nimaga? Endi bitta dars o'tdik, bitta darsda shuncha anglashlar, bitta darsda shuncha transformatsiyalar, bitta darsda уже qanaqa, endi bu прямой efirda gapiradigan narsa emas, qanchalar yaqinliklarning sifatini o'zgarganligini ayollar yozishyapti. Gumon ko'p qilaman, erim xiyonat. Sizga kerakda, kim gumon qiladi? Самодостаточный, o'zini qadriyatini bilgan ayol, o'zini ценность ini bilgan ayol da, o'zini betakror ekanligini bilgan ayol hech qanaqa xiyonatdan qo'rqmaydi. U ayolni siz sotib ololmaysiz hech qanaqa pullarga, u ayolni siz hech qanaqasiga qo'rqitolmaysiz. Qanaqa qo'rquvlar bo'lmasin, "Ketaman, ajrashaman, ustingga xotin olaman", desangiz, u ayol qo'rqmaydi. "Хорошо, o'zingizni ongingizga xotin topar ekansiz", deydi, "o'zingiz bilasiz", deydi. A qo'rqqan ayol dildiradida va mana shu bosimga chidashlikka rozi bo'ladi. Keyin pul bilan ovozini o'chiradi, o'tiraveradi. "Зато pulim bor, зато mayli, 0,70 bo'lsa ham erim bor." Yo'q, men har doim aytaman, eng xavfli so'z bu "зато". Eng xavfli so'z. O'zingizni yupatmang "зато" deb, hech ham yupatmang. Bir yil maza qilasiz, 2 yil maza qilasiz, keyin все, o'zingizni dabdalangizga chiqarganingiz qoladi. Pul sizni, shunaqa narsalar borki, pul qutqara olmaydi. Shunaqa narsalar borki, pul yechim bo'lolmaydi. Puli bor, lekin yo'q, yechim yo'q. Klinikasi bilan sotib olishligi mumkin, butun dunyoning vrachlari kelishligi mumkin, lekin jonini saqlab qololmaydi. Pul yechim emas. Ayol nega o'zini ustini qo'yadi erkakda? Mana bu yerda tushuntirdimku, mana bu ayol da, mana bu yerdagi ayol, eri boshqasiga ketgan ayol, Dianani бабушка si ustun qo'ygan. Nega? Chunki narigi бабушка ni xo'rlanganini ko'rgan, erkak xo'rlaganini ko'rgan. Матка bilan взаимосвязь 100%. Buni isboti bilan, hadisi bilan aytib berdim. Ustoz, ajdodlarimizda ruhiy kasalliklar bo'lgan, sababi nimadan bilmadim. Bilmadim. Qarg'ishlarga ishonib, 3 avlod farzandsiz o'tgan. Hozir esa menda shunday, men angladim, rahmat ustoz. Qanaqa qarg'ish, o'rtoqlar? Hazillashyapsizlarmi? Qarg'ish o'tmaydi. Qarg'agan inson o'zini qarg'aydi. Shuning uchun agar kimningdir qarg'ishi orqali men farzandsizman desangiz, bu sizni ishonchingiz. Inson og'zidan chiqqanki narsasi o'ziga yopishadi. Inson qilganki gumoni o'ziga yopishadi. Ustoz, ikkinchi ayollarga maslahat bering, nima maslahat bering? Sabr qiling deymi? Yo bir kun emas, bir kun eringiz qaytib keladi deymi? Nima qilasiz maslahatni? Sababini qidiring, nimaga ikkinchi ayolsiz? Maslahat bilan o'zingizni ovuntirmasdan. Nega? Siz rozi bo'lgansiz ikkinchi ayollikka. Siz xo'p degansiz. Demak, sizga qaysidir tarafi qulay bo'lgan. O'zingizni ham ko'rsating. Boya ko'rdinglar-ku. Nima qilasizlar? Tak, men yerda ko'rinib qolmayapmanmi? Shu efirni efimga tashlab beringlar, iltimos. Так, kurs haqida ma'lumot olsanglar bo'ladi. Directga yozinglar. Kuratorlarga yozinglar. Hozir ozgina moshenniklarga yo'lini to'sib qo'ydik. Ancha moshenniklar nonsiz qoldi. Biza bilan bog'liq moshenniklar. Chunki chatni yopib qo'ydik. Оказывается, hamma masala shu chatda ekan. Chatda kim pul to'la olmayapman desa, ular kirib biza loginlarimizni kopiya qilib, biza roliklarimizni qo'yib, mana o'sha qiynalyapman degan odamga kirib yordam bermoqchi bo'lib, pulini olib o'zini bloklab, ya'ni shunaqa voqea bo'lganki, u erkak, u ko'proq moshenniklar erkak ekanda, bir ayol munosabatim yaxshi emas desa, o'zingizni ko'rsating, eringiz bilan qanday munosabatda bo'layotganingizni rasmga olib ko'rsating, mana shunaqa holatlar ham bo'ldi. O'shuning uchun chatni yopdik, Telegramdagi chatni yopdik. Shundan beri ancha moshenniklardan qulog'imiz dam oldi, hech kim to'lamayapti. O'shuning uchun ham kursga ulanmoqchi bo'layotganlar, da, nimaga direct yozinglar, javob berishadi. Javob bermayotgan bo'lsa, baribir javob berishadi. Anaqada kuratorlarga yozinglar, da, bu sizlarni foydalarini o'ylab mana shu chatni yopdik. O'zi asli sizlarni foydalarini o'ylab chatni ochgandim, sizlarni savollaringlarni ko'rishligim uchun, sizlarni savollaringlarga javob berishlik uchun, sizlarni mulohazalarni kuzatuv uchun yoqqandim, lekin qarasam, оказывается, firibgarlar bundan foydalanib qolyapti ekan. Tushundinglar, a? То есть, nima deyishligi mumkin? Bu yerda maslahat emas. Bu yerda maslahat emas. Men ayta olamanki, o'rtoqlar, mana bu masalalar bilan band bo'lmanglar. Mana bu masala bilan band bo'lmanglar. Bu masala hech qachon yechilmaydi. Hech qachon yechilmaydi agar siz mana shu masala bilan band bo'lsangiz. Hech qachon. Kirgan saringiz bu tortib ketaveradi. Bu tortib ketaveradi, chuqur tortib ketaveradi. Chuqur tortib ketadi va bu yamaga keyingi pokoleniyadagilar tushishlikni boshlaydi. Undan ko'ra bu яма ni yopishlik uchun o'zingizni kuchlik tarafingizni biling, o'zingizni kuchlik tarafingizni rivojlantiring, o'zingizni hech kimga bog'liq qilmang, hech kimga suyanadigan qilmang Allohdan tashqari. Bo'ldi, Robbingiz bor, yetadi sizga. Sizga hech kim kerak emas, Robbingizga suyaning. Robbimiz qachon bizni eshitadi? Qachon eshitadi? Qachonki bizni yuragimiz nima bo'lsa, pok bo'lsa, yuragimiz mana bu qora dog'dan ozod bo'lsa. Mana bu qora dog' tursa, Alloh poklik, Alloh poklik, yuragimizda bu turibdi, qanaqa qilib Allohni eshitamiz, qanaqa qilib Allohni his qilamiz? Shuning uchun bizni vazifamiz mana buni tozalashlik. Yo'q, chap qo'lda yozmayman, lekin yozishlik kerak. Chap qo'lda ikkala полушария ni ishlashligiga yordam beradi. Hozir o'ng tarafda yozyapman, sizga chap ko'rinyapti. Hozir suvni ham o'ng tarafimda ichsam, nega chap qo'lda ichdingiz deysiz. Qalbni poklashlik kerak, ruhiy tarbiya bilan shug'ullanishlik kerak. O'zingiz bilan band bo'ling, o'zingizni hayotingiz bilan band bo'ling, o'zingizni hayotingiz bilan band bo'ling, o'zingizni kuchlik tarafingiz bilan band bo'ling, o'zingizni kashf qiling, o'zingizni kashf qiling. Siz hech kimga o'xshamaysiz va sizga hech kim o'xshamaydi. Hecham копировка qilmang, qilmang копировка. Kopiya bu kulgilik, bu kulgilik. Kopiya bu o'zingizni iqtidoringizga xiyonat. Kopiya bu o'zingizni imkoniyatingizga xiyonat. Va qancha o'zingizga ko'p xiyonat qilsangiz, shuncha ko'p sizga xiyonat qilishadi. Tushunyapsizmi? Ustoz, psixogenetik dugonangiz rak kasalidan dunyoni tark etgan degandingizda, nimada, necha yil bo'ldi, undan Yunusobodda yashardim. Biz Lyudmila Silva bilan bir oy oldin gaplashgandik. Bir oy oldin gaplashgandik. Bir oy oldin gaplashganda men bilmasdim onkologiya ekanligini. O'shanda o'ziga aytgandim: "Чё с вами? Чё с вами? Nima bo'ldi senga?" Xuddi shu gapni aytganman. "От вас онкология пахнет", deganman. Uni gaplaridan qo'rqib ketganman, uni xafagarchiligidan, uni g'azabidan qo'rqib ketganman. "Чё с вами?" deganman. Desam, keyin "Не, вот решай", u yoq bu yoq. O'zing dars berib turib, o'zing shu narsani anglamayapsanmi? O'zing tushunmayapsanmi? Hozir просто oxirida sevib qoldida bu ayol. Sevib qolib, ana o'sha sevgisi orqasidan ko'p qiynalib qoldi. Katta yosh bo'lganda ajrashgandan keyin sevib qoldi. Mana shu sevgisi orqali ko'p qanaqadir qiynaldi. И hozir ham mana Facebookda u ayolga yozgan отзыв im bor. Menga bir oy oldin judayam bir ajoyib video jo'natgandi. Hech o'ladiganga o'xshamasdi. Bir oydan keyin o'lganligini eshitdim. И bildim, что o'sha men "онкология пахнет" deganda уже onkologiya bo'lgandi ekan. Детский onanizm to'g'risida ma'lumot berib keting, iltimos. Yo'q, hali ketayotganligim yo'q. И ma'lumot 18+ kursida bor. Aynan onanizm haqida men birinchi darslikda ham уже gapirdim. Все хорошо, o'rtoqlar. Mana shu aytmoqchi bo'lgan narsam shu. То есть o'zinglarga olinglar, что hech qachon masalangiz yechilmaydi. Hech qanaqa meditatsiya, hech qanaqa позитивное мышление, hech qanaqa qanaqadir amallar yordam bermaydi. Yordam beradi, bilasizlarmi qachon? Zo'r yordam beradi. Zikr zo'r yordam beradi, istig'for zo'r yordam beradi, meditatsiya yordam beradi. Bilasizlarmi qachon? Qachonki mana bu kanalni yopasizlar. Mana bu kanalni yopasizlar. Mana bu kanal yopiladi. Mana bu joy poklik bo'ladi. Да, mana bu joy yopiladi и sizni огород ingiz, sizni yeringiz top toza bo'ladi. Mana o'shandan keyin mana men матка ni davolashlik uchun, masalan, zikr ham berdim, да, duo ham berdim. Keyin mana shu, mana bu toza bo'lgandan keyin, mana матка dagi dog', да, mana матка dagi dog' toza bo'lgandan keyin, mana top toza bo'ldi, mana top toza bo'ldi, mana toza joyga mana зеленый, зеленый bu har doim процветание. Siz nimalar qilyapsiz? Зеленый informatsiyalar beryapsiz, процветание informatsiyasini beryapsiz, nur, tozalik, muhabbat, go'zallik. Mana endi sizning juftingiz sizga faqat muhabbat beradi, chunki juftga kerakda bu juftga kerak, o'rtoqlar, juftga mana aynan mana shu kerak, boshqa narsa kerak emas. И mana buni bu yerdan olayotgan juft o'zi ham bu bilan to'ladi, o'zida процветание, pul, зеленый, ko'rasizmi, dollarlar, omadlar bo'ladida. И uni umuman boshqa матка larga ehtiyoji bo'lmaydi umuman, вот просто umuman. Tushundingizmi? Shuning uchun sizda ham mana bu taraf bo'lmasin. Mana shu qolsin. Yaxshi dam olinglar. Tafakkuringlarni qilinglar. Iloji bo'lsa, mana shunaqa menga o'xshab chizib, tafakkur qilib, qayerdan oqim kelayotganligini topib, qayerda qora dog' borligini, qayerdan paydo bo'lgan qora dog'ni topib, bu qora dog'ni mana bu joydan topib, buni tozalanglar. Mana bitta bunday olasizlarda, mana bunday qilsanglar, bunday qilsanglar, mana bunday qilsanglar, bunday bo'lib qoladi. Bunday qilishlik uchun, пожалуйста, xohlasanglar menga kelinglar. Xohlang ongli yaqinlikda o'qing, xohlang akademiyada o'qing, xohlang konsultatsiyaga keling. Men sizga mana shuni bunday qilishlikka yordam beraman. Yaxshi dam olinglar.